Hurmatli xalqaro sertifikatga tayyorlanuvchi informatika o'qituvchilar, bugun biz Living Online bo'yicha bir nechta test topshiriqlarini birgalikda ko'rib o'tamiz. Endi bu yerdan mejimetrix.net dan savollarni olaman. Bu savollar imtihonda tushish ehtimoli yuqori bo'lgan savollar, ya'ni 30% dan 70% gacha bo'lgan savollarni shu geometrix.net dan geometrix.net dagi savollar bilan bir xil savollar tushmoqda hozirda. Living Online moduli bo'yicha bir nechta test topshiriqlarini ishlab boshlaymiz. Demak, biza savolni boshladik. Bu savolda nima deyilgan? Bizaga simulyatsiya oynasi ochildi, ya'ni Google Chrome berilgan bu yerda. Bu yerda aytilishicha, foto qidiring, siz rasm qidirishingiz kerak. Facebook uchun rasm qidirishingiz kerak. Keyword, ya'ni mana shu kalit so'z orqali rasmni qidirish kerak bo'ladi. Mana bu kalit so'z orqali rasm qidirish kerak bo'ladi. Google Search Images orqali qidirar ekanmiz mana bu yer orqali va rasmlarni mana shu pikselda topishimiz kerak ekan. Men ham ingliz tilini bilmayman, lekin bu yerda mana bu kalit so'zlar orqali taxminiy tarjimadan foydalanyapman. Siz ham shunaqa qilib bo'lishingiz mumkin. Keyword Google Search of Images deyilgan. Bu yerda mana Google orqali qidiring deyilgan. Demak, Images bo'limiga o'tamiz va bu yerga mana bu kalit so'zni yozib qidiramiz. Mana qidiruvni bosamiz. Mana rasmlar chiqarib berildi. Endi bizlar mana bu Search Tools orqali size berishimiz kerak ekan. Ya'ni bu yerda size'da aynan bu size yo'q. Shuning uchun Xcode bosamiz. Demak, 850 bu yerga 315 deb yozamiz mana. Endi go deb yozadigan bo'lsak, bo'ldi. Biz mana shu formatda rasmni chiqarib berdi. Endi next tugmachasini bosaman. Bu yerda bizga chiqarilgan ma'lumotlar mana aynan imtihonda mana shu amaliyotda bajarmasligingiz mumkin. Amaliyotda bajarmaysiz, lekin bu savol mana bu ko'rinishda keladi. Ya'ni bizga ketma-ketlik beriladi. Mana bu ketma-ketlik, 6 ta ketma-ketlik va shularni tartiblashimiz kerak bo'ladi. Yoki mana shu matn beriladi, quyidagi mana bu qoraytirilgan so'zlar tashab ketilgan bo'ladi. Bu tashab ketilgan so'zlarni joy-joyiga qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Sudrab olib borib yoki tanlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu ketma-ketlikni bilishimiz kerak. Imtihonda mana shu ketma-ketlik bo'yicha savollar tushadi. Nima ish bajarilishi kerak bundan keyin nima ish bajarilishi kerak bo'lar? Ketma-ketlikni bilsangiz, savollar mana shu tarzda keladi. Ya'ni amaliyotda xuddi hozir men bajarganday bajarmasligingiz mumkin, lekin mana shu matn orqali ketma-ketlik tartiblab chiqishingiz kerak bo'ladi. Men bularni to'liq Telegram guruhimda, maxsus Telegram guruhimda tashlab boraman. Ya'ni mana bu bajarilgan videosi va bularni ketma-ketlik qanday bo'lishi kerak, hammasini Telegram guruhimga tashlab boraman. Telegram guruhimga a'zo bo'lish uchun men bilan bog'lanishingiz mumkin. Endi next tugmachasini bosamiz. Keyingi savolga o'tamiz. Demak, bu yerda informatsiya research, ya'ni informatsiya qidirilyapti. Qanaqadir ma'lumot va qaysi of the following help website reliable, ya'ni qaysi ma'lumot, qaysi saytdagi ma'lumot ishonarli, qaysi saytdagi ma'lumot ishonarli deb savol tushyapti bu yerda. Bunga o'xshash savollar bir nechta bor. Ya'ni birorta ma'lumot berilgan, bu ma'lumotni qaysi saytdan olsak ishonarli bo'ladi deyilgan. Bu yerda .edu bilan tugagan, domeni .edu bilan tugagan saytlarda ma'lumotlar ishonchli hisoblanadi. Barcha bundan boshqa savollarda ham, bundan boshqa ko'rinishdagi savollarda ham qaysi saytda ma'lumot ishonchli deyilsa, mana shu .edu domendagi variantni tanlashimiz kerak bo'ladi. Mana demak, bizda bu yerda modify from browser space search engine when searching
Sembar konferensiya. Demak, bu yerda bizaga configure search ya'ni qidiruv Google'dan Bing qidiruv tizimiga o'tib bersin deyilyapti bu yerda. Demak, bu ishni bajaramiz. Mana nastroykaga kirib olamiz, settingizni bosib va bu yerdan search bo'limidan mana Google turgan ekan. Bing qidiruv tizimiga o'tib qo'yamiz. Endi next tugmachasini bosamiz. Mana bo'ldi bajargan ishimiz. Endi what is plagiarism? Ya'ni bu yerda plagiat nima degan savol berilyapti. Bu yerda bir nechta variantlar berilgan. Misol uchun mana bu yerda muzikani yuklab olish internetdan. Xo'sh. Bu yerda mana birortaning ideyasini ko'chirib, nusxalab olish bu plagiat hisoblanadi. Ya'ni birortaning ma'lumotini uning ruxsatisiz ko'chirish plagiat hisoblanadi. To help create more useful text-based differentiation. Demak, veb-sayt foydalanuvchilarning veb-sayt haqida ketyapti, web designer. Xo'p, veri qayerga? Pitch, demak, login degan tugmacha saytlarning qayerda joylashadi deb savol berilyapti bu yerda. Qayerda? Mana login button qayerda joylashadi? Bilamizki, biza ko'pchilik saytlarga, misol uchun emaktab.uz kiradigan bo'lsak ham, xo'p. Mana bu yerda mana kirish tugmachasi, ya'ni login tugmacha, login o'zi kirish degani, kirish tugmachasi o'ng tarafda yuqori qismida joylashgan bo'ladi ko'p saytlarda. Shunaqa, shuning uchun top, ya'ni yuqori, richt o'ng. Yuqori o'ng deb tugma variantni tanlaymiz. Bu yerda bu bir nechta bu savollar ham o'zgarib keladi. Ya'ni bu yerda logoni so'raydi, mana logotip qayerda joylashadi deb, u yuqorida chap tugmachada yoki search bo'limi, ya'ni qidiruv tizimi saytning mana bu qismida joylashgan bo'ladi. Ko'p hollarda qidiruv tizimi qayerda joylashadi saytning ichidagi qidiruvi deb savol beradi. Unda topning o'rta qismida degan javob bo'ladi. Yoki help, ya'ni qo'llab-quvvatlash qayerda, mana pastda bo'ladi. Yoki about, biz haqimizda degan sahifa qaysi sahifada bo'ladi degan savollar ham tushadi. Next. Demak, which qaysi kompaniya, xo'p, create email account yaratish servisi. Demak, email account servis, ya'ni email account yaratish xizmati qaysisiga tegishli degan savol keldi. Bu yerda bu ijtimoiy tarmoq berilgan va bitta email account yaratadigan nima berilgan? Kompaniya berilgan, mana kompaniya logosi. Next tugmachasini bosamiz. Bu savol ham bir nechta o'zgarib keladi. Bu yerda Yahoo'ning o'rniga Google, ya'ni Gmail account ochish mumkin, Microsoft Outlook.com account ochish mumkin. Mana shu variantlar ham kelishi mumkin Yahoo'ning o'rniga. Yoki bir nechta tanlash bo'lsa, bu yerda bir nechta tanlash bo'lsa, bir nechtasi kelishi mumkin. Mana bu to'g'ri javoblarni. Bu uchalasi ham elektron pochta ochish, ya'ni email ochish kompaniyasi hisoblanadi. Demak, bu yerda online network, bu yerda online kommunikatsiya, aloqa qilish, odob-axloq qoidalarini buzish so'ralgan. Ya'ni o'shani yo'q qilishimiz kerak, o'sha muammoni. Bu email problem mana. Demak, elektron pochtada katta harflar bilan yozish xato hisoblanadi. Buni o'chirib tashlaymiz mana. Mana hammasini katta harfda yozib va send tugmachasini bosib qo'yamiz. Next bossak mana bo'ldi. Aytganimdek, mana bu yerdan mana shu ko'rinishdagi savol ham tushishi mumkin yoki mana buning o'zi so'raladi bizadan. Mana bu joyining variantlarda mana shu qismi bo'ladi. Ya'ni odob-axloq qoidalari qayerda buzilganligi haqida to'g'ri javobni toping deyilgan bo'ladi. Variantdan mana shu bo'ladi. Bir nechta variant bo'ladi. Mana shu xuddi o'shanaqa savol ham mavjud. Next tugmachasini bosamiz. BCC blend carbon copy when sending email. Bu yerda qaysi variantda mana shu BCC haqida ma'lumot berilgan deyilgan.
deyilgan savol. Tarjima qilib ham ko'ramiz. Quyidagilarning qaysi biri elektron pochta xabarini yuborishda BSS foydalanmoqchi bo'lgan vaziyatni tavsiflaydi. Demak, BSS degani bu siz birovdan kelgan xabarni olasiz va uni boshqasiga kopiya qilib, nusxa olib yuborasiz, lekin yuborishda kimdan yuborilganligini ko'rsatmaysiz. Shu haqida gap ketyapti. Ya'ni Telegramda xuddi birovdan kelgan xabarni birovga yuborish, faqat u yuborgan odamingiz kimdan yuborganligini bilinmaydigan qilib yuborish bor, o'shani so'rayapti bizdan. We don't what's your response? Mana shu to'g'ri keladi. Mana don't deyilgan, ya'ni kimdan yuborganligini bildirmasdan yuborish. Bu yerda label yaratishimiz kerak ekan. Mana shu nomli va shows zeri uni read qilib yuborishimiz kerak ekan. Endi biz mori tugmachasini bosamiz. Bu yerdan create new label. Nomlaymiz class notice va create tugmachasini bosamiz va buni tanlab mana bu pastki strelkani bosadigan bo'lsak, showing rate bo'ldi. Xuddi mana shuni moslashtirish bo'lgan savol ham mavjud. Mana shu matnda olamiz va shu matndagi mana bu qoraytirilgan yozuvlarni joy-joyiga qo'yib chiqadigan savol ham mavjud. Shu sababli bu matnda yaxshilab o'qib tushunib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda so'ralgan bizdan what is spam? Spam nima deyilgan? Spam begona kontaktga yozish ham kiradi, lekin o'zimiz shunaqa tushunamiz. Bu yerda mana shu haqida ham aytilgan, lekin o'zi bu baza 2016 dan avval bo'lgani uchun bu yerda bir xil xabarlarni internetda kopiya qilib yuborish ekan. Bunga men birinchi javob berishimda xato javob bergandim. Demak, oxirgi savolimizni ham ko'ramiz. Bu yerda you want get rated stuff yon trash folder empty gmail trash folder. Ya'ni trash folderni tozalashimiz kerak ekan. Bu yerda mana morini kiramiz. Mana trash bor. Ya'ni chiqitnonni tozalashimiz kerak ekan. Empty trash now deymiz. OK deb bosamiz. Mana chiqitnon tozalandi. Next bosadigan bo'lsak, mana javob to'g'ri ekan. Demak, bugungi ko'radigan 10 ta savol ko'rib bo'ldik. E'tiboringiz uchun rahmat. Guruhda, Telegram guruhimda savol javoblarni rus tilida ham tashlab boryapman. Bu yerda mana shu tartibda bu yerdan javoblarni o'qib o'rganishingiz mumkin. Bu yerda mana savol berilgan, bu yerda javobi va javobga tavsiflar ham savol javobiga tavsiflar ham berilgan. Mana bu yerda tavsif berilgan. Shu tarzda imtihonga tayyorlanishingiz mumkin maxsus guruhim orqali. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'ling.